Odamlar internetga millionta video, surat, qo'shiq yuklaydi. Qanaqasiga hammasi sig'adi? Telefonimda joy tez tugab qoladi-ku. Bu menga ham juda qiziq. Kel robodan so'raymiz. Salom bolalar, maktubingizni oldim. Sayohatga tayyormisiz? Albatta. Robo, bu axir ajoyib-ku. Mazza. Telefoningda joy kichkina, lekin internetning uyi katta. Uni server markazi deb atashadi. Bu ichida minglab katta kompyuterlar turgan bino. Har bir video, rasm, qo'shiq shu kompyuterning qattiq diskiga yoziladi. Tasavvur qilsang, bu dunyodagi eng katta kutubxona kabi. Faqat kitoblar o'rniga ma'lumotlar bor. Dunyo bo'yicha minglab shunday markazlar mavjud. Kompyuterlar ishlashi uchun juda ko'p elektr kerak bo'ladi. Shuning uchun ba'zi server markazlari quyosh panellari yoki shamol tegirmonlari bilan ishlaydi. Demak, internet ko'zimizga ko'rinmaydigan ulkan kutubxona ekanda. Eski ma'lumotlar o'chirib tashlanadimi? Har yili yangi server markazlari quriladi. Eski kam ishlatiladigan ma'lumotlar sovuq saqlash deb ataladigan maxsus arxiv disklarga ko'chiriladi. Demak, server markazlari soni doim oshib borar va ular dunyo bo'ylab taqsimlangan ekanda. Tashqariga chiqib ko'raylik-chi. Men ham sen bilan. Qara, Robo, bu axir kutubxona-ku.